vaxti tashkentskiy shakroning yigitlariga grafga predyava qilishga izn bermadi beshinchi noyabr kuni olamga mashhur o'zbek tadbirkori g'ofur rahimovning toshkentdagi uyiga rossiyalik ikki mehmon tashrif buyurdi xo'sh nima qilibdi g'ofur rahimov dunyoga mashhur shaxs uning uyiga har kuni mehmon kelishi tabiiy deyishingiz mumkin to'g'ri lekin uning uyiga kelganlar oddiy mehmonlar emas edi ular rossiyadagi eng qudratli avtoritet shakro malaдoyning salomini olib kelishgandi xo'sh nima qilibdi g'ofir rahimov ham o'n yildan buyon amerika qo'shma shtatlari moliya vazirligining uyushgan xalqaro jinoiy guruh yetakchilariga qarshi joriy qilgan sanksiyalari ro'yxatida deya yana e'tiroz bildirishingiz mumkin to'g'ri lekin gap shakro maladoyning salomida ham emas gap mehmonlar va mezbonlar o'rtasida bo'lib o'tgan suhbatda ko'tarilgan masalada uchrashuvda g'ofur rahimovning ikki o'zbek tadbirkoridan yigirma million dollarni olib qaytarib bermayotgani va eng muhimi bu pullarning yirik qismi qudratli senator qudratulla rafiqov hamyoniga tushgani iddaolari haqida o'zbekiston hududidagi yagona vor в законе baxti tashkentskiy ya'ni baxtiyor qudratullayev rossiyadagi eng obro'li kriminal avtoritet shakro maladoy ya'ni zaxari kalashevning ikki chopariga toshkentda o'zbek tadbirkori g'afur rahimov ustidan preявva qilishga izn bermadi bu haqda eltuzga o'zbekiston huquq tartibot idoralaridagi ikki manba ma'lum qildi ayni xabarni jinoyat olamiga yaqin yana bir manba tasdiqladi predyava deb jinoyat olamida bir shaxsning ikkinchi shaxsni jinoyat olamiga mos kelmaydigan amalda ayblashiga aytiladi hozirda rossiyada tovlimachilikda ayblanib qariyb o'n yillik jazo muddatini o'tayotgan

rossiyalik o'g'rilar g'afur rahimovga qo'yilgan ayblovlarni o'zbekistondan tashqarida hal qilishlari zarurligini aytgan ikki chopar o'zbekiston huquq tartibot idoralaridagi manbaning eltuzga ma'lum qilishicha to'rtinchi noyabr kuni moskvadan aleksandr zaxarov va qozog'istondan martin babagixyan toshkentga kelib g'afur rahimov bilan uning uyida uchrashganlar o'zbekiston havo yo'llaridagi eltuz manbasi 52 yashar aleksandr zaxarovning Domodedovo aeroportidan o'zbekiston havo yo'llari aviashirkatining hvy olti yuz reysi bilan toshkent aeroportiga kelganini tasdiqladi aleksandr zaxarovning pasporti va uchoq biletlari eltuzda mavjud jinoyat olamiga yaqin eltuz manbasiga ko'ra qozog'istondan kelgan martin bb toshkentda rossiyalik milliarder iskandar mahmudovning sobiq ish yurituvchisi o'zbekistonlik tadbirkor davron o'rinboyev kutib olgan va butun safari davomida unga hamrohlik qilgan davron o'rinboyev ikki ming to'qqizinchi yildan ikki ming o'n beshinchi yilga qadar toshkent viloyatidagi yog'moy kombinatini boshqargan

shakro malodoy topshirig'i bilan kelgan jinoyat olamining bu ikki vakili graf laqabi bilan tanilgan g'afur rahimovdan ikki o'zbek tadbirkordan olgan jami yigirma million dollarni qaytarishni talab qilganlar huquq tartibot idoralari xodimining eltuzga aytishicha shakro molоdoy vakillarining grafga predyava qilishiga o'zbekistonlik ikki tadbirkorning shikoyati sabab bo'lgan ikki tadbirkor o'zbek tadbirkorlaridan biri toshkentda alisher himchistka laqabi bilan tanilgan tadbirkor alisher agzamovdir u g'afur rahimovning dubayda xususiy bankni olib berish vadasiga ishonib uning hisobiga ikki ming o'n beshinchi yilda o'n besh million dollar o'tkazib berganini da'vo qilgan alisher himchiska ikki marta murojaat qilgan davlat xavfsizlik xizmati xodimlariga bir marta og'zaki ikkinchi marta ariza bilan ammo dhxda uning arizasini qabul qilishmagan alisher ana shundan so'ng shakroning odamlariga husan moskovskiy ya'ni kriminal avtoritet husan ziyomuhammedov chiqishga majbur bo'lgan dedi elduz manbasi ikkinchi o'zbek tadbirkori toshkentlik jamshid g'aybullayev bo'lib hozirda dubayda neft va gazni qayta ishlash uskunalari savdosi bilan shug'ullanadi Ertuz manbasiga ko'ra asosan ukrainalik tadbirkorlar bilan hamkorlik qilgan jamshid g'aybullayevning 5 million dollari ukrainalik sheriklari qo'lida qolib ketadi va ular bilan aloqa ukrainada urush boshlanishi ortidan uzilib qoladi fevral oyida ukrainaliklar jamshid telefonlariga javob bermay qo'yishadi keyin jamshid pullarni qayta olishda yordam so'rab g'ofurning yoniga boradi undagi sheriklariga tegishli daniylarni oladi dedi eltuz manbasi o'zbek tadbirkori ukrainalik sherigini avgust oyida dubayda tasodifan uchratib qoladi va sherigi urush tufayli telefon aloqalari butunlay uzilgani va uning besh million dollarini to'laligicha g'ofur rahimov orqali berib yuborishganini aytadi jamshid xursand bo'lib toshkentga qaytish biletini topshirib g'opirning dubaydagi uyiga boradi aka pul sizda ekan nimaga aytmadingiz deydi g'opir puling yo'q g'iring desang problema qilaman deb haydaydi deya hikoya qildi eltuz manbasi mazkur suhbatdan so'ng jamshid g'aybullayev ham alisher agzamov singari adolat istab shakro molodoyga murojaat qiladi grafning javobi 5 noyabr kuni uyda bo'lgan suhbat chog'ida qofir rahimov shakro Maladoy choparlariga ikki o'zbek tadbirkoridan haqiqatan ham 20 million dollar olganini e'tirof etadi jinoyat olamiga yaqin eltuz manbasining aytishicha pullarni olgan uning toshkentdagi ikki sherigi qaytarib berishni istamayotganini aytgan elt uz manbasining iddao qilishicha g'ofur rahimovning ikki sherigi o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi kengashi raisi senator qudratulla rafiqov va davlat xavfsizlik xizmati yuqori mulozimidir sashaga graf shanba kuni uyda uchrashganida qudrat aka olgan 15 millionni va davlat xavfsizligidagi odam olgan 5 million pulni bermaymiz deyapti degan Шунда Саша grafni телефонда shakro билан улаган, shakro grafga urush эълон қилдик сенга деган, деди жиноят оламига яқин eltuz манбаси. eltuzda зикр этилган 20 миллион долларнинг qudratilla Рафиков ва шахси noma'lum давлат xavfsizligi хизматининг юқори мулозими олганига оид iddaoni қисман tasdiqlovchi hujjatni qo'lga kiritdi eltuz ayni iddao yuzasidan senator qudratilla rafikov izohiga ochiq ekanini ma'lum qiladi eltuz shu yilning 25 yanvarida toshkentning qoq markazida joylashgan agni Toshkent restoranida ikki tadbirkor salim abduvaliyev va g'ofur rahimov o'rtasida xufiya uchrashuv bo'lib o'tgani haqida yozgan edi mazkur maqola chiqqach bir necha manba ushbu uchrashuvda qudratulla rafiqov ham ishtirok etganini iltuzga ma'lum qilgan edi baxti aralashuva jinoyat olamiga yaqin iltuz manbasiga ko'ra shakro Maladoy choparlari o'zbekistondagi yagona vor zakoni baxti tashkentskiyga bog'lanib g'ofur rahimovga preyavа qilish niyatida ekanliklarini ma'lum qiladilar ammo Baxti tashkentskiy qarori ularni to'xtatib qoladi u rossiyalik choparlarga g'ofur rahimov ishini o'zbekistondan tashqarida hal qilishlari zarurligini aytadi Baxti grafga telefon qilib qattiq gapirgan nima qilasan hurmatli odamlarga tuhmat qilib ya'ni qudratli rafiqov va davlat xavfsizlik xizmati xodimlariga o'zbekistonda problema kerak emas o'zbekistonda tinchlik uchun men javob beraman chet chiqib o'z öz problemangni o'zing hal qilib ol degan dedi bo'lib o'tgan suhbatdan ogoh eltuz manbasi uning qo'shimcha qilishicha g'ofur rahimov ikki choparga 13 noyabrda dubayga borishsa pullarning barchasini to'lashga va'da qilgan maqolada ilgari surilgan ayni da'volar yuzasidan elduz g'ofur rahimovga ham minbar berishga tayyorligini ma'lum qiladi eldo'z ayni maqolani nashrga tayyorlayotgan mahalda rossiyalik choparlarni toshkent aeroportidan baxti tashkentskiy kuzatib qo'yayotgani ma'lum bo'ldi